O'zbekistondan kelayotgan so'nggi xabarlarga ko'ra, hokimlar haqida tanqidiy xabar yozgan, ularning ustidan portalga shikoyat qilgan yoki shunchaki savol berishga harakat qilgan jurnalist hamda inson huquqlari faollariga nisbatan ta'ziqlar kuchaygan. Ayrim inson huquqlari faollarining aytishicha, hokimlar o'zlariga berilgan vakolatdan foydalangan holda huquq-tartibot idoralariga bosim o'tkazmoqda va inson huquqlari faollari hamda jurnalistlarning og'zini yopish maqsadida ularga jinoiy va ma'muriy ish ochishga harakat qilmoqda. Navoiydan jurnalist Dildora Boymurodova o'zi va boshqalarining muammolarini prezident portaliga yozaverganidan unga nisbatan tuhmatga asoslanganlikda, ya'ni tuhmat qilishda ayblanib, jinoiy ish ochish bilan qo'rqitishgan. Jurnalist o'zining ishdan nohaq bo'shatilganligini aytmoqda. U shu shikoyatlari javobsiz qolayotganligidan o'z noroziligini tinch yo'llar bilan piket orqali bildirish maqsadida mart oyidan beri ruxsat olishga harakat qilayotganligini aytmoqda. Biroq bu harakatlari ham besamar ketayotgan jurnalist so'nggi kunlarda ochlik e'lon qilgan. Biz jurnalistlarning tepadagilardan farqimiz shundaki, qonunbuzarlik yoki tartibbuzarliklarga yo'qmiz. Oxiri shu yilning 11-iyun kunida konstitutsion va boshqa qonunda belgilangan huquqlarim toptalishiga qarshi va huquqlarimni qonuniy tartibda himoyalanishini talab qilib, ochlik aksiyasini o'tkazishimni va uni 20-iyundan boshlab toki qonuniy talablarim qondirilgunga qadar davom ettirishimni bildirib, bayonot tarqatishga majbur bo'ldim. Bugun ochlik aksiyamning 4-chi kuni. Na hukumat va na biror hokimiyat vakilini qiziqtirmayapti. Chunki bizda insonni qadr-qiymati degan tushunchani o'zi yo'q. Shu yilning 11-iyun kuni esa Ezgulik jamiyatining Boysun tumanidagi faoli Abduhakim Po'latov hamda 77 yashar faxriy jurnalist Majid Abduraimovlar Boysun tumani hokimi O'ktam To'rayevni haqorat qilganlikda ayblanib, 5 sutka qamoq jazosiga hukm qilingan. Bu ikki faol tumandagi kamchiliklarni viloyat hokimi To'ra Bobolovga yetkazishga harakat qilayotgan bo'lgan. Endi suhbatni boshlaganimizda tuman hokimi O'ktam To'rayev oraga qo'shilib, meni adresimga nojo'ya gaplarni gapira boshladi. Jahlim chiqqandan befarosat jim o'tir dedim. Shunday deyishimni bilaman, ikkita hokim ham o'rnidan irg'ib turib ketib, 400-500 ga yaqin yig'ilgan fuqarolarga ko'rmayapsizlarmi? Mana bu odam tuman hokimini befarosat dedi. Prokuror qayerda, militsiya qayerda? Olinglar, ushlanglar buni. Yetib tiqib qo'yinglar dedi. Shunday degandan keyin men ortiqcha gapirishni hojati yo'q edi. Demak, ikkovi ham befarosat ekan. Indamasdan turib ketdim. 2 kun o'tgandan keyin 11-iyun kuni rayon ichki ishlar bo'limidan nar 5 kishidan iborat, 5 militsiyadan iborat naryad kelib, sizni nashaning militsiyasi chaqiryapti dedi. Bordik. Borganimda qamoqqa oldi. Qamoqdan keyin to'g'ri ma'muriy sudga olib bordilar. Ma'muriy sud agar sizni jazolamasam hozir meni o'zimni jazolaydilar, yuqoridan tazyiq bo'layapti dedi. Men ham nima deyishimni bilmadim. Mayli, ixtiyoringiz dedim. Shu bilan 5 sutka berdi, 5 sutkani o'tirib chiqdik. Ma'muriy ishlar bo'yicha Boysun tuman sudyasi Sobirjon Qodirov BBC ga sud hukmi borasida izoh bera olmasligini bildirdi. U shuningdek, sud davomida Majid Abduraimovga qarab, menga hokim bosim o'tkazyapti deb aytmaganini ham bildirdi. BBC oldinroq Zomin tuman hokimi haqida tanqidiy material chiqargan jurnalist Malohat Eshonqulovaga Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tuhmat moddasi bilan ayblanib, jinoiy ish ochilganligi haqida va jurnalistni o'g'irlab ketishganligi haqida xabar bergandi. Eshonqulova o'zining o'g'irlab ketish holati yuzasidan Bosh prokuraturaga murojaat qilgan. BBC ham bu borada Bosh prokuraturaga murojaat qilgan, lekin hozircha hech qanday bu borada izoh yoki tushuntirish ololganimiz yo'q. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi direktori vazifasini bajaruvchi Komil Allamjonov bundan sal oldinroq
O'zbekistondagi barcha jurnalist, bloger va ijodkorlar agentlik himoyasi ostida ekanligini bildirgan edi. Shaxsan Allamjonovning aralashuvi natijasida telefoni olib qo'yilgan Instagram blogerining telefoni qaytarib berilgan va bu ishni sodir etgan soliq xizmatchilari ishdan haydalganligi to'g'risida xabarlar chiqqan. Bundan tashqari Komil Allamjonov chiqish pasportini ololmayotgan fotograf jurnalist Temur Karpovni o'z idorasiga chaqirgan va uning muammosi hal bo'lishini ham bildirgan edi. Hokimiyat va huquq-tartibot organlari tomonidan kasbiy faoliyati uchun bosim va ta'ziqlarga uchrayotganini aytayotgan jurnalistlar ularning manfaatlarini ham agentlik himoya qilishini istashayotganini bildirishmoqda.